2 soatda mana shu mashinani chiqarib beramiz. Akamiz ishonmayaptilar. Mashinani tashlab ketganimizga ровно 1,5 soat bo'ldi. O'zinglar ko'rsanglar bo'ladi. Mana. Hop. Akim xafa bo'lishi yo'q. Balon qoraytirilmagan, mana bu rezinkalar qo'yilmagan. И поворотник lar, xullas, ulgurolmabsizlar-da. Aka, siz bilan полировка ni kelishuvdik. Qolgan narsalarni yarim soat vaqt bersangiz, полностью bitkazib beramiz. Lekin результат ga bitta baho beringlar o'zinglar. Полировка si tayyor bo'libdi. 2 soat ichida qilingan, 2 soat emas, 1,5 soatda qilindi. Chunki yarim soat обклейка siga ketdi. Bitta o'zinglar ko'rasizlar, akalar. I'm in the streets, so this ladies like, Big deals, straight shows like, Make it this, make it that like, Don't lie, you know how it sound like. I'm in the streets, so this ladies like, Big deals, straight shows like, Make it this, make it that like, Don't lie, you know how it sound like.